Salom, sizlar bilan men Millennium Scalps. Yana videolarimga bugun biz mana shu cho'lda, cho'l orolda yashab qilishga harakat qilamiz, lekin men oddiy olamdagi choy olganman. Toshli kilka emas, menda temirli kilka. Ana. Buning uchun osh tushmadi. Bolta olmadim. Mayli. Mana endi yurishga endi kalla o'ylash kerak, endi o'ylanish kerak. Mayli, undan oldin bitta лопатка yasaymiz. Qumlarni to'g'rab, to'g'rab, undan toshni yasab, yasab, yasab uy quramiz. Bor yo'g'i qumdan oyna ham qurib olamiz. Ha, oyna. Mana. Endi tez. Ana endi shuncha qum ko'rinadi. Лопатка singuncha to'layman. Ana. Endi yana barsimizdagini to'lash kerak. Temir kilka bor, toshni, qumni toshini to'lab olaman. Temirdan bo'lgan toshdan emas. Toshlisi temirga qaraganda kuchsiz. Bugun olmos topishga ham harakat qilib ko'ramiz. Agar o'xshasa, o'xshamasa, olmos topishga harakat qilmayman. Yoki uzun tog' topsam, izmir jitilxo'rlarni topaman. To'g'riroq emerald, Esmeralda. Bu inglizchasi. Esmeralda. Diamond. Ya diamond topaymi, kallam qotib qoldi. Mayli. Лопатка m sinadi hozir. Mayli, kovlaymiz. Endi shuncha umuman hammasi yetmaganda yana kech ham tushib qoldi. Zararlanma, chiqdim zararlanma. Mayli. Ana. Nerasi bo'lmadi? Mayli. Endi shuncha. Ana. Men ichiga yirtgan edi. Ana endi tong ham tushyapti. Hammasini endi qilamiz. Alto'g'in bir videoda mana bu bazalarni endi hammasini shunday tashlab aylantirib chiqamiz va allaqachon endi 33 ta bor. Mayli, endi bularni to'g'rilab tashlaymiz. Mana. Bunday toshlarni taxta kilkada ko'rasa tushadi. Yine bunda bir so'tib tushunardi. Papakta birer edi babam. Nimaga bunchalik tez sinyapti? Mayli. Bu muhim emas bu yerda. Bu yerda muhimi qanchalik ko'plik. Hamma. Uyudu mən. Orqandan kimini bilmay, shon tarafimdan jonlimlab osilib turar. Qo'polib ketdi. Bo'yasam da bo'ldi. 57 da. Buncha yetadi uy yasashga. Endi uyni o'zini yashashga olgan. Mana. Endi Mayli, hammasini qilib olganimizdan keyin santimetr, detsimetrdan foydalanib keyin hammasini chikki pukkini it qilib to'g'rilayman-da, nima bo'lsa ham uyni. Endi bularni yopib chiqish kerak. Allaqachon menda bloklar tugadi. Mana bu yerda yotganlardan yig'ishtiraman va ochiq joylarni yopaman desam yopaman. Endi botlarni ham to'g'rilash kerak. Obbo, mayli. Nima? Mayli. Endi botlarni chopib chiqamiz hamma bloklarni. Yon tarafi ham bor ekan-ku buni. Mayli, endi bu yaxshigina qum kovlagan joyimizdan to'g'ri qumlarni bloklarimni olaman va allaqachon tugadi. Yana bitta, bizga bitta kerak, mayli. Uning uchun qancha kerak edi? Men o'zim bilgancha kovlayman. Mana shu yerni tozalaymiz. Yana bitta kerak. Judayam ko'p kerak meni bu qumchalardan. Mayli. Mana yana bitta kerak. O'tga. Mana. Va aytgancha mana buni 4ta bo'lardi aytgancha. Mayli. Ha, tom esdan chiqibdi. Tom. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. 8 ta kerak ketdim. 8 ta. Ermiklar ochib kir. Ochilganda kirilib ketdi. Ochilib kirilib ketdimi? Mayli, lapata. Boshqa bankalarni qopqoqqa qo'yib yurar edi. 2-3 kundan keyin qo'yar edi, Vatikandan keyin. Hozir endi yana qo'yib shlankani qo'y, ichalar ko'sa satib bo'lgandan keyin deb, ular 2-3 kundan keyin borib qo'yar edi. Hozir borib olaman. Neden? Skladdan suzatboni qaytadan toplab olib borib qo'yib qo'yaman. Mayli, bitta Yanında qo'yaman. bo'lmasalar qadrini aytaverasan. Arkayn bo'lar ekanman, mana beri balo. Yana bitta qo'yaman. Ay, mamam bak, Gel. mamam bak. To'rt. Hozir ishdan chiqmasdan oldin ne o'chdimi, gaz o'chdimi? Rozetkada shnur qolmadimi, eshiklar ilindimi? Mana shu 8 ta bo'lsa kerak. 8 ta ham bo'ldi. Buni ham. Ha. Men de shunaqa. Bag'lar ham bo'ldi. Aldan qiz baxti bo'lib ketdimi? Ya, men qarshi turgan. Ana shunaqa bag. Bo'yin to'yina qoldimi? Yo'q, o'zi bolasi yo'q qoldi. Ha. Ana. Yaxshi ko'rishib turadi. Endi bu qumlarni hammasini eritib, oynalardan yasab, keyin hamma kerakli narsalarni yasab olish kerak. Endi yana bulardan yasaymiz. Va qaytib ham yaxshigina yerar ekan. Mana bitta, ikkita. Mayli, endi birdan buni olamiz va uyga kirib bunday qilamiz va bu yerga va tayyor. Mana. Endi boshqa buni va buni qo'yish kerak. Tayyor. Endi buni va hammasidan suv olamiz. Biz yog'imizga cho'zimiz kerak. Biz cho'l zonasidamiz. Bu yerda albatta suv kerak. O'yinda bo'lsak ham. Endi yana Ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Albatta, shuncha yetaver degan umiddaman. Endi bularni olib va endi sandiq. To'g'risini aytsak, inglizchasini aytsak. Endi mayli ikkita ortiqchaga ikkitasini nima yozsa nimani yozib? Mayli. Endi va bunday va tayyor. Bu yerda maza qilib mana shuni qilib deb maza qilish uchun o'tga bitta va o'tga bitta. Mana shuni qilib maza deb hozir deb yotib maza qiladi odam. O'zimizni to'g'rilaymiz va mayli maza qilib uy so'ppa sovuq ekan, judayam sovuq ekan. Bu yerda muzday so'ng. Maza. Endi yana suv olib yana betga qo'yamiz. Cho'layapman, maza qilib yeyman. Bittasi nozmish, ikkinchisi aytgancha biz o'yinda hamma narsani o'rni borligi esdan chiqdi. Endi buniyam judayam mazza. Çorba с водой. Mayli. Uchta narsadan bittasi. Bu bitta, to'rtta mayli. Endi menda daraxt yo'q. Malades, talades. Deydi essiz. Cho'tka. Uyim ham bor. Mayli. Xayrlashish vaqti keldi shekilli. Hammaga xayr, sizlar bilan men millioner bo'ldim. Kelgusi videolarda ko'rishguncha like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bo'pti, tamom.